Biz kelib bo'ldikmi? Yo'q. Endi kelib bo'ldikmi? Hali yo'q. Endicha kelib bo'ldikmi? Yo'q. Keldikmi, ha? Yo'q. Ana endi keldikmi? Ha. Rostdanmi? Yo'q. Keldik a? Yo'q. Keldikmi? Yo'q, kelmadik. Endi yetib keldik a? Yo'q. Biz yetib keldik. Keldikmi? Kulgili emas. Kulgili emas. Kattalar o'zini bunday Kattalar o'zini bunday tutmaydi. Shuning uchun devlarni Shuning uchun hech yaxshi devlarni hech ko'rishmaydi. yaxshi ko'rishmaydi. Aha, yutqazding. Yutqazding. Endi bitta ham gap aytmayman. Xudoga shukr. Qanchalik uzoq samolyotlarda kino ko'rsatishadi, bu yerda esa yo'q. Biz uzoq o'lkadagi podshohlikka ketyapmiz. Demak, tushunishing uchun podshohlik uzoq joyda joylashgan. Mayli, mayli, endi tushundim. Zerikib bo'lib ketay dedim-da endi. O'zingni biron nima bilan band qilib ko'r. Ha. Ha. 5 daqiqa. Sen kuta olasanmi? Atiga 5 daqiqa. Ya, biz keldikmi yo'qmi? Ha, va nihoyat.